qiyomat kuni eng birinchi amaldan so'raladigan amal namoz assola bizlarni yaralishimizdan asl maqsad har darsda aytamiz aytamizalloh aytyaptiki jinlar va insonni yaratishidan asl maqsad mangagina ibodat qilishlari uchun yaratdim deyapti ibodat alloh taoloni amr qilganlarini qilib qaytargandan qaytish hammasi ibodat lekin shularni afzali eng birinchisi va qiyomatda so'raladigani birinchisi namoz endi buni dunyoviy misol bilan keltiramiz ko'pchiligimiz ishxonada ishlaymiz injenerlar bor arxitektorlar bor mana oshpazlar bor katta katta sohada ishlaydiganlar bor masalan injenerlarga arxitektorlarga podshoh tomonidan prezident tomonidan aytilsaki sizga bir muhlat beramiz bir yil yo ikki yil mana o'n yildan so'ng mana shu yerda bitta katta bino davlatimizga xalqimizga xizmat qiladigan bir katta bino gospital masalan shifoxona qurib berasiz degan bo'lsa va u o'n yil davomida injener arxitektor ishlar qilayotgan bo'lsa qarasangiz atrofida tuzatilgan moshinalar hovuzlar qilgan fontanlar daraxtlar ekkan yo'llar qurgan hammasi endi oxirgi o'n yilda kelib imtihon qilinadi o'sha podshohga topshirib oyligini berib amalini davom ettirishi kerak bo'ladi podshohga kirgan paytda topshirsa o'sha narsaniyu podshoh qarayapti endi hamma narsa bor atrofida hamma narsa bor hovuzlar qilingan yo'llar daraxtlar ekilgan mostlar qilingan no, bino yo'q gospital yo'q u nima bo'ldi bu maqsad qani bino yu man shuncha ish qildim yo'llar qurdim daraxt ekdim hovuzlar qildim fontanlarni qarang mana zamonaviy dubayda bo'lmagan fontanlarni qildim desa podshoh hokim o'shandan rozi bo'ladimi o'n yil mobaynida kutgan shifoxonasini kutayotgan edi u hamma narsani qildi shifoxona yo'q oshpazlardan ham osh palov pishirish kerak xo'jayinga borib topshirish kerak hamma narsani qilgan salat qilgan qazi qartalarni to'g'ragan nohotlarni qo'ygan hamma narsa keldi imtihonda osh qani desa osh yo'q endi hamma narsa bor osh yo'q palon qani desa shuncha narsa qildi bu mana nohotlardan oling salatlardan oling desa o'sha rozi bo'ladimi hayotda rozi bo'lmaydi sizu bizni dunyoqarashimizga man misol keltiryapmanki olloh robbil alamin bizni yaratishdan asl maqsad odam alayhissalomdan to qiyomatgacha keladigan insoniyatni asl maqsadi ibodatga yaratdi har bir payg'ambar namoz bilan tushdi o'ziga yarasha uch mahal besh mahal nechi mahal bo'lsa ham namozi bor edi sajdasi bor edi ibodati bor edi alloh taolodan yig'lab duo qilardi ummatlar bani isroil bo'lsin nasroniylar bo'lsin kim bo'lsin namozi bor edi har bir payg'ambarni endi bu oxirgi payg'ambar payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallamga besh mahal namozni alloh taolo farz qildi hayya alal al falah dedi najotga chopinglar dedi najotga intilinglar dedi bu najot dedi qur'onda alloh taolo hafizu namozlaringizni himoya qilinglar bino qilinglar barpo qilinglar asranglar sollu salovat demadi namozni o'qi demadi namozlarni o'qi demadi yo'q hafizu ala salovat namozlarni himoya qilinglar dedi saqlanglar dedi va solatil usto o'rta namozni asr namozini saqlanglar xossatan baqarada kelgan oyat asr namozi va nima uchun asr namozini nima uchun degan savol chunki asr namozida eng inson charchab ishini bitirib savdolarni hisob kitobini qilib uyga boradigan vaqt bo'lib shayton vasvasa qiladigan vaqtni bilgani uchun bizni psixologiyamizni yaxshi bilgani uchun vaoat o'rta namozni asranglar saqlanglar dedi ana shu uchun